Mana shu ko'rib turgan uyinglar 1 sotikka tushgan, to'rtta xona, под ключ, kirib yashaydigan, tayyor. Narxi ham zo'r. Narxi 85 ming. Yana kelishtirib beriladi. Manzilimiz Sergeli tumani, Izzatli mahallasida joylashgan. Katta trassagacha 1,5 kilometr. Mana mahallasini ko'rib turibsizlar, kengina. Uyga mashina olib kirishinglar shart emas. Ko'chasida ham turaveradi. Ko'cha tomonga bitta зеленый zona qilingan. 100% pishgan g'ishtdan, sifatli xomashyodan qurilgan. Ana endi ichkarisi bilan tanishamiz. Darvozaxonamiz kengina, bemalol bitta mashina, tapchan qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Havo aylanib turadi. Qo'shimcha раковина ga sharoitlar tashlangan. Ana endi xonalar bilan tanishamiz. Kirganimizda прихожка keladi. Kafel qilingan. Hamma joy теплый пол desiydi. Mana shunaqa oppoqqina eshiklar qilingan. Mana bu yoqda oshxonamiz bor. Oshxonamizga двухконтурный котел o'rnatilgan. Mana kafel qilingan, теплый пол albatta. Bu yoqda mana birinchi qavatga mo'ljallangan hojatxonamiz, mana раковина lari qilingan. Bu yoqda mana mehmonxonamiz. Qaranglar, kattagina. Yorqin обой lar, yorqin ranglardan foydalanilgan. Ana endi ikkinchi qavat bilan tanishamiz. Ikkinchi qavatda uchta xona bor, ikkita katta yotoqxona, bitta bolalar yotoqxonasi mavjud. Mana to'g'rida bitta bolalar yotoqxonasi. Hamda bu yoqda mana bitta kattalar yotoqxonasi, ichida o'zini санузел iga ega. Bu yoqda mana гардеробный qilib qo'ysanglar bo'ladi bu yoqni. Mana to'g'rida ham xuddi shunaqa hajmdagi kattalar yotoqxonasi, ichida o'zini санузел iga hamda garderobga joylar tashlangan. Mana qaranglar, videoga layk bosib, videoni uy qidirgan yaqiningizga yuborib qo'yinglar. Rahmat, salomat bo'linglar.